Xurmaga. Qayerdan olib kelibdi xurmoni? Bordik-ku bizdan. Ha, hojidanmi? Hojiga, ha. Bitta xotin 3 kilo 100 so'm ekan, 1 kilosi 100 so'm. Bu akaga 1 kilo olib mana shunday keladida xurmo katta. Bitta achada olib yebman, shu bo'yicha yo'q. Xudo xohlasa, duo qilib turing yana. Duo qilaman. Inshaalloh Allohning baytiga boramiz billa, Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Xudo xohlasa. Borasizmi? Boraman. Yelkamda ko'tarib, Xudo xohlasa, Boraman, Xudo xohlasa. shu olib boraman men inshaalloh. Yetim yo'qdan qo'rqitman o'g'limman. Nimadan qo'rqdingiz? Yo'q ediyu. Shunda Ahmad Buxoro, Samarqand, Navoiy aylantirdi meni. 5 kunda keldik. Haligi opam kuchli ekan deb Ahlamjon ekan kelib Toyirga yotdi. Payg'ambarni anikasi kirib ketdi. Toyir kattakanga samolyotdan tushib ketaman dedim lekin. Olim Komiljon ukasi Madirohan degan bor edi. O'zi ketdi mashinadan bitta o'zi. Qara. Sherik yo'q. U vaqtda ordan 3000 edi. 3000. Voy. Hayot shunaqa ekan. Reklama qilib, hammani qiziqtirib. Ularni Klientdan yetkazib ko'paytiradi. Boraylik, boraylik. Inshaalloh. Umidjon Farhod borsin. Ahlamjonda Ahmad insof bersin, bitta bormayman deyapti-yu. Bilmayman. Ahlamjon borsin, Tebxon ammam borsin, Obidjon dadam borsin, Omadxon ayang borsin. Inshaalloh. Orifjon borsin, Rahmon aka borsin, men, sen boraylik, Xudoyim yetkazsin. Erkaklar.